O'zbekiston energetika tarmog'idagi yana bir muhim voqea. Saudiya Arabistonining Aquapower kompaniyasi mamlakatimizdagi ilk 1000 megavatga teng bo'lgan quyosh elektr stansiyasini quradi. Bu o'z yo'nalishida mega quvvat hisoblanadi. Hali O'zbekistonda bunday loyiha mavjud emas. Yana bir yangilik, Saudiya Arabistonining kompaniyasi respublika bo'ylab energiya saqlash tizimlarini ham barpo etishni maqsad qilgan. Uning umumiy quvvati 1200 megavatga teng va bu nafaqat mamlakatimizda balki butun mintaqada eng yirigi hisoblanadi. Biz ushbu strategik va bir vaqtning o'zida eksklyuziv hisoblanadigan loyihalarning o'ziga xos jihatlari bilan tanishamiz. Xo'sh, Aquapower o'zi qanday kompaniya? Aquapower yashil energetika sohasida dunyodagi yetakchi kompaniyalardan biri. Shu kungacha kompaniya quyosh va shamol energetikasi loyihalariga 70 milliard dollarga yaqin sarmoya kiritgan. Ushbu loyihalarning umumiy quvvati 43 gigavatga teng. 4 mart kuni Aquapower kompaniyasi bilan 1400 megavatlik 2 quyosh elektr stansiyasi hamda 1200 megavatlik 3 energiya saqlash tizimini qurish bo'yicha investitsiya bitimlari imzolandi. Xo'sh, yashil energetikada gigant kompaniya nima uchun O'zbekiston bozorini tanladi? Kompaniya raisi Muhammad Abunayomning fikricha, Aquapower O'zbekistonni mintaqadagi yashil xabga aylantirmoqchi. I am very honored, I'm very delighted to attend today. Men uchun bugun loyihaning tamal toshini qo'yish va shartnoma imzolash marosimida ishtirok etish katta sharaf. Bu loyiha shubhasiz davlatlarimiz rahbarlari, Saudiya Arabistoni qiroli va O'zbekiston prezidenti janobi oliylari o'rtasidagi strategik munosabatlar mahsuli. O'zbekiston prezidenti janobi oliylarining o'tgan yilning avgust oyida Saudiya Arabistoniga tashrifi davlatlarimiz o'rtasidagi hamkorlik aloqalari rivojida juda muhim ahamiyat kasb etdi. Bu iqtisodiy hamkorlikda ayniqsa o'z ifodasini topdi. Buning natijasiga bugun bevosita guvoh bo'lib turibmiz. Mamlakatlarimiz yetakchilari ushbu munosabatlardan juda yuqori natijalarni kutmoqda. Shu bilan birga O'zbekiston prezidenti janobi oliylarga minnatdorligimni bildirishni istardim. Aynan u kishining qarashlari, tashabbuslari bilan O'zbekistonni mintaqadagi yashil xabga aylantirish yo'lida yana bir qator loyihalarni amalga oshirish ko'zda tutilgan. Prezident O'zbekiston investorlar uchun eng qulay va sarmoya olib kirib muvaffaqiyatli loyihalarni tatbiq etish uchun munosib manzil ekanini butun dunyoga namoyish qilmoqda. O'zbekiston prezidenti mamlakat energetika tarmog'i modernizatsiyasi bo'yicha muhim islohotlarni amalga oshirmoqda. Ayniqsa yashil energetikani rivojlantirish bo'yicha. Siz bu harakatlarni qanday baholaysiz? His Excellency has led more than 6 years ago a real transformation, real reform. O'zbekiston prezidenti so'nggi 6 yil ichida mamlakatingizda ulkan o'zgarishlar, transformatsiya jarayonlarini amalga oshirdi. Bu islohotlar albatta yashil energetika sohasida ham o'z ifodasini topdi. Energetika sektordagi bugungi yangilanishlar prezidentning qarashlari va taraqqiyot strategiyasida ko'zlangan maqsadlarning hayotdagi real ifodasi bo'ldi. Prezident mamlakat energetikasi ishonchli, muqobil, qayta tiklanadigan bo'lishi tarafdori va bunda eng so'nggi texnologiyalardan foydalangan holda atrof-muhit muhofazasiga ruhu qaratishni ustuvor deb bilmoqda. Bu esa O'zbekiston prezidentining energetika sohasini transformatsiya qilishdagi noyob modeli sifatida boshqa mamlakatlar uchun ham namuna bo'la oladi. Prezident janobi oliylari energetika sektorida yangi qonunchilik bazasi, tizimni shakllantira oldi va butun hukumat mas'ullari tashabbusga xayrixoh. Aquapower kompaniyasi ilk hamkor sifatida prezidentingizning qat'iyatiga, qarashlari va strategiyasiga va albatta loyihalarimizning muvaffaqiyatli realizatsiyasiga ishonchi komil. 400 megavatt quvvatdagi dastlabki yashil loyiha Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida ishga tushiriladi. 1000 megavatt hajmdagi ikkinchi quyosh elektr stansiyasi Samarqand viloyatida quriladi va o'z yo'nalishida mintaqadagi eng yirik loyihaga aylanadi. Hisob kitoblarga ko'ra, stansiyada o'rtacha 2.2 milliard kilovatt soat quyosh energiyasi ishlab chiqariladi. Aquapower ishlab chiqarilgan quyosh energiyasini saqlaydigan tizimlarni ham qurishni maqsad qilgan. Ushbu yo'nalishdagi mega loyihalar hajmi ham biz uchun rekord. Har biri 400 megavatga teng, 3 energiya saqlash tizimi 3 hududda: Toshkent, Samarqand va Buxoro viloyatlarida joriy etiladi. E'tibor bergan bo'lsangiz, bunaqa qisqa muddatda shartnomalar ham imzolanmagan.
ve bunaqa qısqa müddətli loyihani amalga oshirilmagan. Bu eng avvalambor bunga yaratilgan zamin, imtiyozlar ve huquqiy baza. O'sha barchasi prezidentimiz qarorlarida ko'rsatib o'tildi ve bu muqobil energetikaga bo'lgan talab hamda bunu amalga oshirishga xorijiy investorlar, xususan Aqua Power kompaniyasi tarafidan bo'lgan qisqish deb bilsa bo'ladi. Ushbu loyihalarni amalga oshirish maqsadida Aqua Power kompaniyasining raisi o'zini ishchi guruhi bilan birgalikda bir hafta mobaynida Xitoyda yurib, eng yetakchi pudratchi tashkilotlar, ishlab chiqaruvchilar bilan muzokaralar o'tkazib, shu asosida keyin O'zbekistonga kelib, muzokaralarni yakuniga yetkizdi va endi yana bir muhim jihati shuki, kompaniya bu stansiyaning dastlabki quvvatlarini, ya'ni Toshkent viloyatida 200 megavat, Samarqandda dastlab 100 megavatni joriy yil dekabr oyida ishga tushirish majburiyatini o'z bo'yniga oldi. Bu juda ham muhim qadam, sababi bu qolgan kompaniyalarga ham turtki bo'ldi. Bu sog'lom raqobatni yaratyapti hamda eng yaxshi takliflarni berish imkoniyati yaratildi. Xalqaro axborot agentligi Reuters Saudiya Arabistonining Aqua Power kompaniyasi O'zbekistonda 2 ta quyosh stansiyasini quradi, sarlavhali maqola chop etdi. Reuters tahlilchilari 5 ta loyihaning umumiy qiymati 2,5 milliard dollarga teng ekaniga urg'u bergan. 2,5 milliard dollar. Aqua Power 5 ta mega loyiha, 2 ta quyosh elektr stansiyasi hamda 3 ta energiya saqlash tizimini qurish uchun mana shunday katta miqdordagi xorijiy kapitalni yo'naltiryapti. Shu tariqa Saudiya kompaniyasi tomonidan O'zbekiston energetika tarmog'iga kiritayotgan investitsiyalar hajmi 7,5 milliard dollarga yetadi. 7,5 milliard dollar. Muhim fakt, Aqua Power shu kungacha 14 ta mamlakatga sarmoya kiritgan bo'lsa, juda qisqa fursatda hayotga tatbiq etilgan ilk yirik loyihani ham aynan O'zbekistonda amalga oshirmoqda. We know Aqua Power's portfolio of projects. Bilamiz, Aqua Power kompaniyasining loyihalar portfoliosi ham kengayib bormoqda. Kompaniyangizning yangi loyihalarga qo'l urishiga nima undamoqda? Take on new projects. You know, we are today $7.5 billion. Bilasizmi, bugun 7,5 million dollarlik loyihaga egamiz. Bu juda qisqa vaqt ichida. Biz 14 ta mamlakatda ishlagan bo'lsak, bu Saudiya Arabistoni tashqarisida juda tez hayotga tatbiq etilgan birinchi yirik loyihadir. Bu o'z navbatida mamlakatdagi tizimga, davlat rahbariga va yana yangi istiqbolli loyihalarni amalga oshirishimizga bo'lgan ishonch belgisi. Bugun allaqachon yangi qo'shma dasturlarni ham muhokamasiga kirishganmiz. Kompaniyangizning O'zbekiston energetika tarmog'i bilan amalga oshiradigan yangi rejalari haqida ayta olasizmi? His Excellency today the Minister of Energy talk about it. Bizning rejalar ulkan. Bugun ularni energetika vaziri bilan gaplashib oldik. Bu borada yana 16-17 may kunlari Samarqanddagi uchrashuvimizda muhokamalarni davom ettiramiz. Ya'ni bu shunchaki amaldagi loyihalar muhokamasi emas, balki may oyigacha va undan keyingi rejalarimiz, davlatlarimiz yetakchilari tomonidan oldimizga qo'yilgan vazifalar ijrosini ta'minlash bo'yicha yangi loyihalarga kirishamiz. Ya'ni ushbu hamkorlik ko'lamini yanada kengaytirish, boisi faol va mustahkam aloqalar ikkala mamlakat iqtisodi uchun manfaatli bo'ladi. 6 yil oldin biron bir xususiy yoki o'sha xorijiy kompaniyalar tomonidan generatsiya sohasiga 1 dollar ham to'g'ridan-to'g'ri yoki shu o'zining pulini tikkan loyiha bo'lmagan. Hozirgi kunda quyosh, shamol energetikasida amalga oshirilayotgan loyihalar barchasi faqatgina to'g'ridan-to'g'ri yoki xususiy investitsiyalar hisobiga amalga oshirilib. Agarda so'nggi 5 yilda bu investitsiyalar hajmi 5-6 milliard dollarni tashkil qilgan bo'lsa, keyingi 5 yillik ichida bu hajmlar 15 milliard dollarga yetish kutilmoqda. Umumiy sarmoyalarni Aqua Power kompaniyasi 10 milliard dollarga yetkazmoqchi. Yuqori Chirchiq tumanida yana bir yashil elektr stansiyasi qurilishi boshlanmoqda. Yillik quvvati 900 million kilovatt bo'lgan ushbu loyiha ishga tushgach, 257 million metr kub tabiiy gaz tejalishiga erishiladi. Juda katta o'zgarishlar bo'lyapti. 5-6 yildan oldingi holatni hozir taqqoslab bo'lmaydi. Farq juda katta. 5-6 yil burun bunaqa o'zgarishlar bo'ladigan deb o'ylamaganmiz. Muhtaram prezident tomonidan uzoqni o'ylab qilingan ish bu. Hamma ishlar xalqimizning farovonligi uchun olib borilyapti.
Prezidentimizga juda katta rahmat. Hamma joyda qo'shimcha energiya manbalarini yaratish haqida qaror qabul qilib, tumanimizda ham 400 megavattga teng bo'lgan quyosh energiya manbalari tashkil qilinyapti. Shuning uchun biz prezidentimizdan juda ham minnatdormiz. Prezidentning qarorlari hammasi amalda mana bo'lyapti-da. Prezidentimizga, xalqimizga ishongan holda investorlarga ham bizga demak o'zini mablag'larini sarf qilyapti. Albatta ishonch bor. Uzbekistan now doing the energy transmission. O'zbekiston hozirda an'anaviy quvvatni qayta tiklanuvchi energiya manbalariga o'tkazish yo'lidan bormoqda. Mamlakatingizda energiya saqlovchi quvvatlar ham qurilyapti. O'ylaymanki, bu O'zbekistonning yashil kelajagini qurishdagi katta qadamlaridir. Mutaxassis sifatida aytishim kerakki, bu juda katta natija. Mamlakatingiz juda katta tezlikda rivojlanmoqda. Sanoatlash jarayonlari ham yuqori. Tabiiyki, ko'proq energiya va quvvat kerak bo'ladi. Qayta tiklanuvchi energiyadan foydalanish esa samarali yechim. Shunday ekan, biz bu jarayonlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Yurtingizda ko'plab yangi loyihalarga qo'l urilmoqda. Bir necha kompaniyalar va investorlar bilan shamol, quyosh energiyasi bo'yicha hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Bizning kompaniya ham yashil loyihalarni amalga oshirilishida ishtirok etishga tayyor. China Engineering International Group O'zbekistonga 2 gigavatlik quyosh elektr stansiyasini qurish bo'yicha investitsiya kiritmoqda. Bu loyihalarning hammasi ishga tushgandan so'ng O'zbekiston energetika tarmog'i va o'z navbatida iqtisodiyot uchun juda katta impuls beradi. Oxirgi 5-6 yilda deyarli har yili O'zbekistonda bo'laman. Har gal turli sohalardagi o'zgarishlarning guvohi bo'laman. Mamlakatingiz iqtisodiyoti tez sur'atlarda rivojlanyapti. Biz mamlakatingizga investitsiya kiritishda davom etamiz. Chunki mamlakat rahbari olib borayotgan siyosat yaxshi samara beryapti. Yana bir muhim masala bu tariflar. Xo'sh, Aqua Power kompaniyasi qanday tariflarni taklif qilmoqda? Tarif masalasini keladigan bo'lsak, biz shart qo'ydikki, oxirgi, so'nggi o'tkazilgan tenderlarda belgilangan tarifdan oshmagan holda. Ya'ni agarda quyosh bo'yicha ko'radigan bo'lsak, oxirgi tariflar bu 288 sent hamda 3 sentdan biroz oshiqroq bo'lgan tariflar bo'yicha g'oliblar bo'lgan. Hozirgi biz Aqua Power kompaniyasi bilan imzolangan tarif 25 yilga belgilangan bir aniq raqamki, shu hozirgi aytib o'tgan raqamlarimdan oshmagan holda kelishildi. Bu elektr energiya hisobidan sanoatimizda ishlab chiqarishda yashil sertifikat olish imkoniyati bo'ladi. And this is where Uzbekistan is a great example of a will and means. O'zbekiston maqsad va vazifalar ijrosini ta'minlashda munosib namuna. Alohida ta'kidlashni istardimki, O'zbekiston prezidenti janobi oliylari inson qadrini bugun ustuvor qo'ygan. Ularning o'qishi, bilim olishi, yaxshi ish o'rinlariga ega bo'lishi va albatta shu orqali iqtisodiy, ijtimoiy farovonligini oshirish uchun barcha imkoniyatlarni yaratish davlat siyosatidagi asosiy masalaga aylangan. Nafaqat strategiya va qarashlar, balki amalda islohotlar o'z natijasini ko'rsatmoqda. Aqua Power kompaniyasi ushbu sa'y harakatlarning bir qismiga aylanayotgani biz uchun chindan ham katta sharaf.